Assalomu alaykum. Men Lola Ahmedova. Hech kimni sizchalik sog'inmaganman. Baxtli sevgi bu dunyoda bilaman men bor ey. Mana qiynama, dilim tirnama. Ketmagin, ketmagin. Senga bo'lgan sevgi bu bol etmagin. Shotda. Bolaligimni eslaganimda san'at bilan bog'liq bir bolaligimni ko'p eslayman. Chunki ana shu san'atga baribir bolaligimdan qiziqqanman. Bizi ko'chamizda o'sha qo'shnilarimizda qaysi birda pianinasi bo'lsa, hammasini birma-bir aytib bera olardim. Chunki pianinam bo'lishini juda ham orzu qilganman. Hattoki eng arzon turadigan pianinalar hisobini bilardim. Ayjon, iltimos olib bering deb ko'p xarxasha qilardim. To'g'risi haqiqatda orzu qilardim. Hech iloji bo'lmagandan keyin o'zim qattiq qog'ozlardan oq-qora klavishlarni rasmini chizib, chalib o'tirardim. Mana oradan yillar o'tdi. Mana o'zim bugun onaman. Bir nafar farzandim bor. Umuman har bir inson o'zi ko'rmagan narsalarini, o'zi yetisha olmagan narsalarini, o'ziga orzu bo'lgan narsalarni farzandida bo'lishini xohlaydi. Shu farzandim kam bo'lmasin deysiz. Men xohlardim, juda ham xohlardimki bu narsani har bitta bolani oilasi bo'lsin, o'sha yaqinlari bo'lsin. Doim mehr qurshovida katta bo'lishsin, sog'lom bo'lsin, qorni to'q bo'lsin va albatta bilim olish imkoniyati bo'lsin. Men shunaqa tasavvur qilaman baxtli bolalikni. Eng muhimi hech qachon mehrga zor bo'lmasin.